2024 25 16 ming yurgan. Краска si 2020 145 ming yurgan, propan gazi bilan. 2022 55 ming kilometr bosib o'tgan. 2023 49 ming yurgan, propani bor. 2016 380 ming yurgan. 2024 16 ming yurgan, toza. 2013 498 ming kilometr bosib o'tibdi. 2024 36 ming yurgan. Краска si 2020 navbatdagi Damasimiz oqidan. Qancha yurdi bu, aka? 145 ming yurdi. Gazi bormi? Xo'p, propan gazi bor mashinani. Mana 145 ming kilometr bosib o'tgan. Monitor o'rnatilgan ekan. Чехол lari yaxshi holatda, linoleum qilingan. Motor, ходовой коробка, мост. Yo'q, ya, motor qilingan bir hafta. Motor bir hafta avval qilingan ekan. Ballonlarni ko'ringlar. Xo'p, salon holatlari mana. Yaxshi holatda. Краска si mana edi. Xo'p, bitta shu orqa xonatdan. Orqa kapot. 2020 145 ming yurgan, propan gazi bilan. Gazi. Xo'p, nechi pul narxi buni, aka? 5800 kam edi. 5800 kelishiladi. Bermaganingiz bo'lmadimi, aka? Nechi pul sir bo'lmasa, aka? 49 ga berdim. 4900 dollargacha pul ko'ribdi. Endi shunga qarab hisobinglarni olaverasizlar. Nasiya, barter yo'llarichi? Faqat naqd pulga sotiladi. Генеральный berasiz. Арзанный si bo'lsa 10-15 kunga biror joyda aniq pulga keladigan joylar bo'lsa, Генеральный beramiz. Kelishaverar ekan. Hujjatlari, xohlagan hujjatingiz bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 88 88 kodi bilan 74 074 0037. 0037 raqamga aloqaga chiqaverasizlar. 2020 145 ming kilometr bosib o'tgan, bitta detalli краска si bor. 2022 navbatdagi Damas 2miz. Qancha yurdi bu, aka? 55 ming kilometr bosib o'tdi. Metanmi? Ballonlarni ko'ringlar. Aka, metanmi moshina? Ha, metan, metan, aka. Gazga, benzinga yuraveradi. Benzin yuraveradi. Мост, ходовой коробка? Yo'q, aka, расход lar yo'q. Расход i yo'q. Краска lar toza, aka. 2022 55 ming yurgan, краска si toza. Xo'p. Narxi nechi pul, aka, buni? Aka, 6,5 ming baho aytib olaylik. 6,5 ming dollar kelishiladi. Ha, kelishiladi. Bermaganingiz bo'lmadimi, aka? Yo'q, aka. Xo'p, nasiya, barter qanaqa yo'llari bor? Aka, naqd pulga sotganimiz Faqat naqd arzon. pulga sotiladi. Генеральный доверенность berasizmi? Chiqimli aka. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamingiz? O'zi biz nomimizda, aka, 97. 97 998 998 70 53. 70 53 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 2022 55 ming kilometr bosib o'tgan, metan gazlar bor, краска si toza. 2023 navbatdagisi oqidan bu ham. O'zi asosan oqlardan съёмка qilyapmiz. Mana yurgani 49 ming yuribdi, bu 49 ming kilometr bosib o'tgan. Bu ham propanmi, aka? Propan, 100% шумка qilingan mashina, кожаный чехол lar kiydirilgan ekan. Коврик lari bor, linoleum qilingan. Xo'p. Aylanasiga тонировка tortib qo'yilgan, tayyor holatda. Motor, ходовой коробка lar yaxshimi, aka? Zo'r. Archa balonmi? Xo'p, archa balon qo'yilgan ekan. Краска qanaqa? Toza. 2023 49 ming yurgan, propani bor, toza mashina. Narxi nechi pul, aka, buni? 7000 deyapmiz, necha pichot? 7000 dollar kamini qilib berasiz, kamini. Xo'p. Bermaganingiz bo'lmadimi? 64 ga. 6400 ga berilmadi. Nasiya, barter qanaqa yo'llari? Faqat naqdami? Ген chiqadi? Генеральный. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamingiz? 91 91 600 600 99 99 00. 00. Bozoringiz bersin, aka. Aloqaga chiqaverasizlar. 2023 49 ming kilometr bosib o'tgan, краска si top toza ekan. 2016 navbatdagi Damasimiz oqidan. Qancha yurdi bu? 380 ming yurdi. Xo'p, 380 ming kilometr bosib o'tibdi. Gazi metanmi? Metan, benzinga ham yuradi. Ikkovi. Gazga, benzinga muammosi yuraveradi. Yurgani mana 385 ming kilometr bo'libdi. Коврик lar bor, linoleum qilingan. 5 ming ham yurmadi. Чехол ham yangi ekan, a? Ha, ular ham потолок lar. Diska balon qo'yilgan, hali 5000 kilometr bosib o'tmabdi. Ichki holatlarni ko'ringlar. Yaxshi holatda, aylanasiga тонировка lar tortib qo'yilgan. Gazi 65 talikmi? Ha. 65 talik temir, metan gazi bor. 2016 380 ming yurgan. Motor, ходовой коробка, мост? 24nikidek yurmasa ko'raveradi. Bo'ldi. Bemalol minib Ha, ko'ring. behijolat. Notarius pul sanaveradi. Краска qanaqa? Краска ekan, o'raylasti mana mayeti bilan. Bu oldi kapalagi bor. Hayotda ikkita joyida bor, qolgan joyi toza, xudo xohlasa. Bo'ldi. Nechi pul narxi buni, aka? Aka, buni yaqin qilib 5000 dan o'tib beraylik deb turib. 5000 dollardan o'tib berasiz. 5,5 ming ham deyishyapti ekan. Biz endi yengil foyda qolsa sotamiz, aka, o'zimiz ustamiz. Nasiya, barter yo'llarichi? Naqdga bo'lsa sotamiz. Agar naqd pulga. 10 ni tepasida Damazdan bo'lsa, misoli barter qilaman, misoli yil yangi Damazdan bo'lsa, pul yo'naman deydiganlar bor. Shunaqa ham kelishaveramiz, aka. Bo'laveradi. Eskiroq Damas bo'lsa ham olib Eskiroq Damaz qolaverasiz. bo'lsa ham barter bo'laveramiz. Bo'ldi. Generalniy bo'ladimi? Generalni chiqaradi. Xo'p, telefon raqamingiz? 97 97lik 275 275 13 33. 13 33 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 2016, 380 ming kilometr bosib o'tgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yili balandini so'raganlarga 2024 navbatdagi Damasimiz 16 ming kilometr bosib o'tibdi. Xo'p, balon qo'yibsiz a? Balon qo'yilgan ekan. O'zini zavoddagi balon emas. Mana 16 ming yurgan. Buni gazi bor ekan a bu yerda? Yangi чехол kiydirilgan, limon qo'yilgan. Шумка yo'qmi? Шумка lari ham bo'lgan, полный. Шумка полный qilingan ekan. Xullas, tayyor holatda minishga, bunday olib tirikchilik qilaveradigan. Xo'p, gazi metani 65 talik. 2024, 16 ming yurgan. Tozami bu? Toza. Nechi pul buni narxi, aka? 7,5 mingdan jinni o'tib. 7,5 ming, ozgina kami bor. Savdo qilmadingizmi? Yo'q. Xo'p, nasiya, barter yo'llarichi? Kelishaveramiz. Kelishiladi. Barterga kelishaveramiz, nasiyaga. Xo'p, naqd pulga sotiladi yoki mashina bo'lsa barterga. Bo'laveradi. Generalniy chiqam? Chiqadi. Telefon raqamingiz? 90lik 90lik 207 207 02 04. 0204. Bozoringiz bersin, aka. Azizlar, aloqaga chiqaverasizlar. 2024, 16 ming kilometr bosib o'tgan. Краска si 100% toza. 2013 navbatdagi Damasimiz Malochnisdan. Qancha yurdi bu? Xo'p, 498 ming kilometr bosib o'tibdi. Чехол lari yaxshi holatda, коврик bor, linoleum qilingan. Motor, ходовой, коробка, мост lar yaxshi. Yangi bo'ldi, aka. Motor yangi bo'ldi. Мост ovozi yo'qmi? Assalomu alaykum, hormanglar. Charchamasdan, qiynalmasdan olyapsizlar. Rahmat, Allohga shukr. Xo'p, aylanasiga тонировка lar tortib qo'yilgan. 65 talik temir metan gazi bor. Xo'p, yili eskirog'ini so'raganlarga 2013, 498 ming kilometr bosib o'tibdi. Краска si qanaqa? Краска, aka, bu крыло bilan chiqing. Mana shu yerda spasi bilan aynan kechasi zangi sepib. Bo'ldi. Ikkita joyida пятно. Bu nechi pul? Bu, aka, 4300 dan olib beradi. 4300 kelishiladi. Savdo qilmadingizmi, aka? 3800 dollar pul berishdi, aka. Boshqa 3800 dollarga foydalanganini so'rashdi. Shunga oz moz qo'shsa 1000 yarim Motori berasiz. zo'r, yangi bo'ldi, balonlari yangi, aka. Ichlari ham bir xil qilib ko'p qilib qo'yilgan hamma. Bemalol olib tirikchilik qilsa bo'laveradi. Usta, любой ustasiga tekshirtirib oladi. Yoqqanda Yoqmasa notariusga pul qilib sanamay beradi. qilaveradi. Bo'ldi. Faqat naqd pulmi bu ham? Naqd, aka. Naqd Agar pulga? Barter bo'lsa bo'laveradi bu ham. Faqat Damas bo'lsinmi yo farq? Damas. Damasga Biz endi barter bo'laveradi. Mabodo Damas bir bo'lsa-chi? Damas bir bo'lsa bo'laveradi. Agar 2000 ni tepasi bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Kelishilgan holatda olib Ha, qolasiz. kelishilgan holatda Gen olib chiqadi bunga. Gen chiqadi, aka. Xo'p, telefon raqamingiz? 97 97 275 275 13 33. 13 33 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 2013, 498 ming kilometr bosib o'tgan, ikkita detalda пятно si bor ekan. Farg'ona nomerda o'sha. Bo'ldi. 2025 24. Ha, 2024 so'raganlarga qancha yurdi bu, aka? 36 ming. 36 ming kilometr bosib o'tdi. Gazi bormi? Propan gaz. Propan gazi bor. Шумка qilingan mashina? Ha, ikki слой шумка qilingan. Xo'p, ikki слой шумка qilingan mana. Yurgani 36 ming kilometr bo'libdi. Tayyor holatda. Чехол lar kiydirib qo'yilgan ekan. Ichki holatlari, тонировка lar tortilgan. Bularda qanaqa propan, aka? Tabletkami yo shunaqa kapsulami? Yo'q, kapsula. Metanga o'xshagan. 2024, 36 ming yurgan. Краска si Top toza. Top toza. Nechi pul narxi buni, aka? Buni 7,5 ming kam bu. 7,5 ming kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi, aka, bugun? Yo'q, 7 mingga so'rashdi. 7000 dollargacha pul ko'rdi. Xo'p, nasiya, barter yo'llarichi? Barter bo'laveradi. Nasiyachi? Nasiyaga chiqarmaydi. Nasiya chiqmaydi. Ha. Bo'ldi. Bank Naqd pulga bo'laveradi. Sotiladi yoki mashina bo'lsa barterga kelishiladi. Generalniy bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, telefon raqamingiz? 91lik 91lik 611 611 46 10. 46 10 raqamiga Qo'shimcha yana bitta aloqaga nomer chiqaverasiz. yozib Mabodo bunga tushunmasanglar, 94lik 94lik 022 022 46 10. 46 10 raqamga aloqaga chiqaverasizlar. 2024, 36 ming yurgan, краска si toza, tayyor gazlar bilan propan, aloqaga chiqaverasizlar. 2024 ga 25 navbatdagi Damasimiz облицовка qo'yilgan ekan a? Обрисовка qo'yilgan. Qancha yurdi bu? 17 ming yurgan. Американка qilinganmi? Шумка полный. Yurgani 17 ming kilometr bo'libdi. Metan gazi bor. Чехол lari yaxshisidan kiygizib qo'yilgan ekan. Salonlari потолок larigacha qo'yilgan. Orqa сиденья si aka ishlanmagan, salafani bilan turibdi. Bo'ldi. Orqa сиденья si mana salafani bilan turibdi ekan. Linoni qilib qo'yilgan. 2024 25 16 ming yurgan. Краска si Top toza. Toza. Balonlar qo'yib qo'yilgan. Archa? Ancha balonlar. Xo'p. Puli nechi pul eng qiziq aka? Buni 76 kam borda. 7600 kami bor. Savdo qilmadinglarmi? 71 qilishyapti aka. 7100 dollargacha pul ko'ryapti. Xo'p. Nasiya barter qanaqa yo'llari bor? 15 kun uzoq, eng uzog'i 15 kungacha nasiya qilsa, aniq qilsa bo'ladi. Kutib turaverasizlar. Yetmay qolgan. Sotib oladi, qo'yini sotib. Bo'laveradi. Azizlar, 15 kungacha uzog'i biror joydan pulinglar keladigan bo'lsa, endi o'zinglar tushundinglar u yog'ini. Naqd pul hisobida ekan. Oshirmas, 15 kungacha maksimum. Bo'ldi. Barter ham bor, a? Barter hozir shunaqa pul. Bo'ldi, naqd pulga sotilyapti. Generali chiqami, chiqmaydi? General chiqadi aka. Chiqadi. Telefon raqamingiz? 97 lik. 97 lik 234 234 30 35. 30 Elektron 35. nomerimiz bor. Bunga tusholmasanglar 90 lik 90 lik 206 206 74 73. 74 73. Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqaverasizlar. 2024 ga 25 tayyor holatda 16 ming yurgan.